assalomu alaykum aziz muxlis birlashgan arab amirliklarida maymun chechagi bilan kasallangan birinchi bemor aniqlandi bu haqida yigirma to'rtinchi may kuni mamlakat sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabar berdi vazirlik sog'liqni saqlashga mas'ul tashkilotlar bilan hamkorlikda aholini yuqumli kasalliklardan himoya qilish tezkorlik bilan holatlarni aniqlash va barcha kasalliklarning mahalliy tarqalishini cheklash bo'yicha ish olib borish uchun eng yuqori xalqaro amaliyotga muvofiq nazorat mexanizmiga amal qilishini aytdi maymun chechagi virusi joriy yilning ishonch bor ekanmi yuz foiz garantiya olsinlar foydalansinlar gap yo'q yuz foiz garantiya ekan mana shu narsalarni zakaz qilgandik o'z vaqtida yetib keldi ishoninglar bu yo'q edi oldin hozir mana ikki oyda shunchalik hecqa rosta gap a qabul qildi mana yetib keldi uch kunda yetib keldi pochta bilan dorilar bor ekan uch oy oldin boshlagndim hozir oqdog'lar yo'q mana moskvadagi ofisimiz bu moskvada sankt peterburgda ofislarimiz bor aprel va may oylarida g'arbiy yevropaning bir qancha mamlakatlarida shuningdek boshqa qit'alarda tarqaldi so'nggi kunlarda u avstriya belgiya buyuk britaniya germaniya ispaniya italiya portugaliya shvetsiya fransiya shveytsariya shuningdek aqsh kanada va avstraliyada aniqlangan maymun che'chagining dastlabki belgilariga isitma bosh og'rig'i va mushak og'rig'i shgan limfa tug'unlari tig'iroq va ozg'inlik kiradi kasal bo'lganlarda ko'pincha yuzda boshlanib keyin tananing boshqa qismlariga jumladan qo'llar oyoqlar va jinsiy a'zolarga tarqaladigan toshma paydo bo'ladi maymun chechagi hayvonlarning chaqishi ifloslangan buyumlar yoki kasal odam bilan yaqin aloqa qilish orqali yuqishi mumkin virusga qarshi dorilar yo'q infeksiyalangan odamlarning aksariyati bir necha hafta ichida tuzalib ketadi biroq birinchi marta bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yilda kashf etilgan maymun chechagining eng halokatli shtamplari kasal bo'lganlarning o'n foizi o'ldirilishi mumkin